tayyorlanishini yaxshilab aytib o'taylikda. Bu misol birinchi bo'lim nima deyiladi mana bu narsa? Bu juvoz kunjara. Juvoz kunjara. Shunga nima qo'shiladi? Juvoz kunjara o'zi zavod chiqadi deng. Buni suvga uyitadi. Ustiga masalan 20 kilo juvozga 20 kilo sholxa tashlaysiz-da, tog'a. Primerni-da. 10 kilo sholxa. Nech kilo kunjara ekan? 10 tomonmi? 10 kilo sholxa. Ammo yemi nech kilo? Ha? Yemi nech kilo juvoz? Ha. 16 kilo. Ha, 16 kilo yemga 10 kilo sholxa ekan. Nech kilo kepak? Kepak, bir paqir kepak. Bir paqir kepak qo'shiladi. 5 kilo atrofida qo'shilar ekan mana. Shundan keyin tayyor bo'ladi shu. Qanchada tayyor bo'ladi yo? Sraz 5 kilo. Sraz aralashgandan keyin tayyor bo'ladi. Sraz aralashgandan keyin bervarsa bo'laveradi. Suvli bo'lar ekan-da bu. Ha, bu suvli, suv yo'q bo'lib ketadi bu. Suv yo'q ketadimi? Tayyor bo'lgan kepak shu bo'ladi yo'q. Tayyor bo'lganda yo'q bo'lib ketadi. Ha, buni hozir tayyorladingmi yo buni? Ha? Qachon tayyorlangan bu? Hozir uyutib qo'ydim-da buni. Ha. Uyutib qo'ydingiz? O, soat 5 yarimlarda. 5 yarimlarda tayyorlab turib. Tayyor aralashtirib qo'yib, bokun totib turib, tayyorlash kerakmi, beraman. Berishni boshlaysiz. Mollar yeb olguncha men bokun avvalam. Ha, mollar bo'yicha bokun olarak, keyin uje mollar bo'ldi. Yemini yeb olgandan keyin somon. Soma sob chiqqaz bo'ldi. Shu bilan dam oladi bular. Bo'ldi mana shunaqa ekan. Qadirdonlar aytib o'tishi yoddan ko'tarilibdi. Buni bitta 3 ta patog ekan mana 1 2 3-chi patog. Bitta patogiga 10 ta mol chiqar ekan. O'sha 30 ta mol shu fermaga joylashadi. Bu fermamiz mana eski SSRdan qolgan Soyuz davridan qolgan trikotaj sexini mol fermaga aylantirib boqilyapti ekan. Bunaqa sizlarga ferma unchalik to'g'ri kelmaydi ekan biz anaqamizga. Asosan ferma qilaman deydigan bo'lsa, shu tashqariga yozda shabada bo'ladigan, qishda issiq bo'ladigan joy qilish yaxshi, tebroq. Keyin har bitta mol boqadigan odamga biz tavsiyamiz, baqar odamga sharoit yaxshi bo'lishi uchun sharoitlar qilib berish kerak. Shunda zo'r oladi. Hali baqayotgan odam ham mehr bilan haligi ichida anaqamasdan qiynalmasdan boqsa yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Keyin hali qancha sharoit yaxshi bo'lsa, qancha yaxshi qarashga harakat qiladi boqar odamlar. Shuning uchun iloji boricha katta ferma boshlayman deydigan akalarimizga shuni tavsiya qilib qolardikki, sharoitlarini shu yem berish, suv berish sharoitlarini chiroyli qilib berishlarini so'rab qolamiz. Bu mollar mana xudo xohlasa 15 kundan keyin tayyor bo'lib, hisobga chiqadi. Assalomu alaykum. Vodiy Abzor kanali muhtaram obunachilari, mana mana nima deydi, podvalga o'xshatib mol boqish usulini sizlarga bir qator ko'rsatib o'tmoqchiman. Ko'rib turganingizdek, hozir bu yerda 20 tadan oshib mol bor-a? 20 ta bor ekan. 20 ta mol bor. Mana bu yer. Birinchi patog, ikkinchi patog, uchinchi patog. Masalan, eng kattalari bu, keyin bu, keyin bu kichinalari yangi olinibdi. Hozir sizlarga endi shular bir qator ko'rsatib, boqish usullari, mol boqish sirlari, nima-nimalar bilan boqish, qancha foyda olish shularini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Endi ko'pchilikda bilasizlar, mana shunaqa binolar bo'lishi mumkin. Shunaqa binolardan bekor turmasdan foydalaninglar degan maqsadda chiqaryapmiz bu videoni. Mana. Teriblar mana shu yerda tayyorlanadimi? Vannada. Ko'rib turganlarda ular eng kattalari ekan. Ular mana mashinalar pishib qolay deyapti bular misol. Ularga mana oxirlari oxirlari mana betondan bo'lgan ekan. Ko'rib turganingizdek, oxirlari betondan. Har bittasiga misol mana paylash uchun ipdan foydalanibdi. Bu ekamiz endi hamma har bir ko'pchilik endi nima deydi? Naqadar ham foydalanishadi zanjirdan ham. Endi bu yerda unaqaligi suvini o'zi quysamdek oxiri yo'q ekan, suv beradigan oxiri. Hamma bu paqirda, keyin manaqa ham o't berishi ham vannada ekan. Bu mana ikkinchi patogdek mollari, bu mana uchinchi patog. Oxirgi bular yangi, mana yangi yap kelinibdi. Ko'rasizlar oriqqina. Hozir teritni qaysi paytda tayyorlaysiz u? Teritni necha mahal berasiz bu? Ikki mahal berasiz. Ertami oltida kech payt? Kech payt oltida. Ertami oltida kech payt oltida. A bitta nima berasiz u?
Ha, bitta suv ichadi xolos. Ha, bitta suv ichadi. O'zi aslida bitta ham berish kerak emas. Yo'q, yem beriladi. Yem Terit vermeyin, fakat yeme? Yem, kemik aralaştırıp verilir. Yem, yem, yemlerken saman sap koyuladı. Abi de saman sap koyuladı. Abi de saman sap koyuladı. Yem taraf altıda yem, kepek. Yem taraf altıda yem, kepek. Altıda yem, kepek. Keçbet altıda yem, kepek. Abi de su verip koyuladı. Su verilir iki mahala da. Bir mahala su verilir. Su bir mahal verilir. Gördük. Hazır bu, özümüzde caydarı ne olsa da doğru mu? Zatlı mı? Caydarı iken. Özümüzde caydarı novoslar ekan. Şəkil ekan. Mana hozir mana shularda misol birinchilarga aniqlarni ko'rsataylik. Oxirlarini balandligi 1 metr. Bunoqasiga ham mana bunoqasiga 1.20 shakliku. 1.20 ga 1 metr ekan bu. Oxiri mana ko'rib turganlaringiz. Bu yerda mana yemini ham shu yerda, suvni ham paqirlab beriladi suv. Suv paqirlab berilarga. Misol har bittasiga unaqa qancha miqdorda berasiz misol yemni? Ha. Har bittasiga bir paqirdan. Kattalarga ham, kichinalarga ham. Hammasiga bittadan bosib-bosib qaysi yemni berasiz? Yemni ham ko'rsata olasizmi? Ha, vannadagi mi? Ular shona qo'shamiz, kepak qo'shamiz. Shoqa kepak. Ha, shu yem, shu mali suv, suv emasmi bu? Zo'r, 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 kunjara, kunjara. Shunda shu paqirda mana 10 litrli paqirmi? 10 litrli paqirda bitta bosib mana mashinada berilar ekan. Ertalabda 6 da, kech paytda 6 da shu. Keyin bitta somon berasiz. Suv berasiz xolos, somon bermaysiz. Bo'ldi. Somon qaysi paytda beriladi? Somon qaysi paytda beriladi? Yemdan keyin. Ha, yemdan keyin somon solib qo'yar ekan. Yemdan keyin somonni ho'l solasizmi, qup qurimi? Quruq. Quruq o'zini solib qo'yasiz. Bo'ldi. Bunlar pastada shim tozalanadi. Ha. Olmasin. Shim pastada vazifasini bajaradi. To'g'rimi? Ha, bu yerga hozir nechta mol sig'adi u yerga? Nechta novoz sig'adi? 32 ta novoz shu yerga joylashadi. 32 ta. Hozir 20 ta bor. Bularni misol hozir mana shu holatda 7 million 8 million olinsa, yemlarini yeb 3 oyda pishar ekan. Narigilar pishadi deb qopdi. 10 ga tushadi yemlar bilan keyin 12, 13 yaxshi bo'lsa 13 ga ketib qoladi. Shu 3 oyda mana 3 million so'm, oyiga 1 million so'm, 800 ming so'm tashlar ekan. Endi buni misol ko'proq vaqtingiz, ko'proq foydalansa, buni tagi oxirlar anaqasi turadigan joyi g'ishta bo'lgan ekan ham o'zi. O'zi hamma molxona ham shunaqa g'ishta bo'lsa kerak, beton qilib bo'lmaydi. Beton qilib bo'lmaydi, mana g'ishta bo'lgan. CD'lari mana shu yerga tushar ekan. CD'larni ham alohida olasiz, alohida nima qilasiz? Axlatini ham CD chiqaradigan joy yo'q ekan. Shu minus tomoni bor ekan xolos. Qolgan joylari mana yozda zo'r ferma ekanda bu. Qishgacha qiyroq ekan yozda. Yozda yami? Dam bo'lib ketadimi? Ventilyatorlar nimaga yo'q u yerda? Ventilyator. Muzdagi ekan. Ventilyator oling desam moldan qilgan deya ventilyator. Valla. Moldan qimmat. Moldan qimmat. Gapni ham olib qochasa. Alatini ham alohida olinar ekan. Xullas mana. Yem berilayotgan paytidan video qilinishimiz kerak edi-da biz. Yemini ko'rsatib qo'ying, vannada yemi bor. Ko'rsatdim yemni. Vannadagi yemini ko'rsatdim. Endi o'zi olsa keyin yana bitta zo'r ferma bor. Shu fermani ham sizlarga ko'rsatib o'taman. U ferma dahshat. Suvlari ham misol o'zi qo'yib qo'ysangiz oxirida suv ichaveradi. Keyin o't berishlari ham boshqacha usulda o't beriladi. O't demak, yemlarini ham. Shuni sizlarga bir qator ko'rsatib o'taman. Shuni yem berilayotgan paytlaridan sizlarga video qilib sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Mana shunaqa.
3 ayda tayyor bo'ladi. Ertalab mana 6da ertalab turib namozdan kelganlar yem berar ekan mana shu ko'rib tursizlar mana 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 shu yemni berilar ekan mana shu yem ekan mana. Nima deb ko'rsatsam bo'ladi? Mana. Mana shu yem ekan. Axlat ko'rishar ekan to'g'risi. Kunjara deb qo'yamkan shunaqa ekan. Shu yemni berilar ekan ertalab 6da keyin haliga zumne pasa deb qo'yapti. Keyin somon berilar ekan mana somonni. Keyin abitta suv berilar ekan, abitta boshqa narsa berilmaydi ekan. Kech payt yana 6da yem, keyin 6dan keyin yana somonini berib qo'yilar ekan. Bo'ldi, boqish shu usuli xuddi shunday. 3 oyda pishar ekan, 3 oydan keyin qassobga topshirasizlar-da, to'g'rimi? Qassobga topshiriladi mana. Bo'ldi, shu mol boqishda unaqa haliga sir sanoat bo'lmaydi. Hamma ham boqsa bo'laveradi. Shunaqa.